Короче, bu kelib bizni bitta odamimiz olib ketadi tekshirish uchun. Hayotingiz qalay deydi. Baby deyapti meni. Kiriting deb hamma kirgizing deb yotdi. Hammazgilar. Yolg'iz qalblar deyapti. Qanaqadir bir e'tibor talab qiladi deyapti. Meni kirgiz deyapti. Men senga shu e'tiborni beraman deyapti. Nimalardir senga his qildiraman deyapti. Menga qolsa kirgizmoqchi emasman. Hamma cho'llab qolganlar mana shu yerda ekan, ha? Chat, lekin voy, mana qizni tekshiraman desam 1400 ta bo'lib ketdi odam, qaranglar. Ya, yo'q, tiqidik, tiqidik.